Bismillahirrohmanirrohim. Bomdod namozining 2 rakat farziga quyidagicha niyat qilinadi. Niyat ovoz chiqarilmasdan ichida lablarni qimirlatib aytiladi. Niyat qildim, bomdod namozining 2 rakat farzini o'z vaqtida yuzimni qiblaga qaratgan holatda xolis Alloh uchun ado etmoqlikka deb ovoz chiqarib Allohu akbar deb qo'llar quloqqacha ko'tariladi. Va ovoz chiqarilmasdan lablarni qimirlatib sano duosi o'qiladi. Subhanaka Allohumma va bihamdika va tabarakasmuka va ta'ala jadduka va la ilaha g'ayruk va Fotiha surasi ovoz chiqarib qiroat qilinadi. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Va Qur'ondan eng kamida bir oyat uzun yoki 3 oyat qisqa miqdorda ovoz chiqarib qiroat qilinadi. Bismillahir rohmanir rohim. Inna a'toynakal kawthar. Fasolli li robbika wanhar. Inna shani'aka huval abtar. Va ovoz chiqarib Allohu akbar deb rukuga boriladi. Rukuda 3 marta ovoz chiqarilmasdan Subhana robbiyal azim, Subhana robbiyal azim, Subhana robbiyal azim deb ovoz chiqarib Sami Allohi liman hamidah deb tik turiladi va ovoz chiqarilmasdan Robbana va lakal hamd deb ovoz chiqarib Allohu akbar deb sajdaga boriladi. Va ovoz chiqarilmasdan 3 marta Subhana robbiyal a'la, Subhana robbiyal a'la, Subhana robbiyal a'la deb ovoz chiqarib Allohu akbar deb o'tiriladi. Allohu akbar deb sajdaga boriladi. 3 marta Subhana robbiyal a'la, Subhana robbiyal a'la, Subhana robbiyal a'la deb ovoz chiqarib Allohu akbar deb turiladi. Va ovoz chiqarib Fotiha surasi qiroat qilinadi. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Arrohmanir rohim. Malik yawmiddin. Iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Va yana Qur'ondan eng kamida bir oyat uzun yoki 3 oyat qisqa miqdorda qiroat qilinadi. Bismillahir rohmanir rohim. Qul hu Allohu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ovoz chiqarib Allohu akbar deb rukuga boriladi. 3 marta ovoz chiqarilmasdan Subhana robbiyal azim, Subhana robbiyal azim, Subhana robbiyal azim deb ovoz chiqarib Sami Allohi liman hamidah deb tik turiladi. Ovoz chiqarmasdan Robbana va lakal hamd deb ovoz chiqarib Allohu akbar deb sajdaga boriladi. Va sajdada ovoz chiqarilmasdan 3 marta Subhana robbiyal a'la, Subhana robbiyal a'la, Subhana robbiyal a'la deb ovoz chiqarib Allohu akbar deb o'tiriladi. Allohu akbar deb yana sajdaga boriladi. 3 marta Subhana robbiyal a'la, Subhana robbiyal a'la, Subhana robbiyal a'la deb Allohu akbar deb o'tiriladi. Bu o'tirishni qada deyiladi. Avvalo tashahhud duosi ovoz chiqarilmasdan lablarni qimirlatib ichida o'qiladi. Bismillahirrohmanirrohim.
التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أواز كارلمستان سونغرا صلوات أوقلاد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ودعاء أولاد. اللهم اغفر لي ولوالدي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. وأين تمانيا السلام عليكم ورحمة الله ديب سلام برلاد. وشاب تمانيا هم السلام عليكم ورحمة الله ديب سلام برلاد. وشو بلان بامداد نمازنين إك ركات فرز نمازي أدا قلنجان بولاد. Aziz ota-onalar, aka-ukalar, opa-singillar, siz namozni yodlaguningizgacha naushnik bilan namoz paytida foydalansangiz bo'laveradi inshaalloh. Sizga namozni yodlashlik yanada osonroq bo'ladi va tezroq yodlashingizga yordam bo'ladi inshaalloh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.